Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum bizni kuzatib boradigan aziz birodarlar, Xurshid Vlog kanaliga xush kelibsiz. Xurshid Vlog kanalida birinchi rozgirishni start berdik. Albatta obuna bo'lib qo'ying. Bilet narximiz 500 rubl, общий biletimiz 360 dona, общий prizlarimiz 60 donadan iborat. Главный prizlarimiz birta 50 ming rubl, birta 20 ming rubl, bir dona 10 ming rubl, 5 dona 5 ming rubl, 5 dona 2 ming rubl, 47 dona 1000 rubldan 500 rubl evasiga o'z omadingizni sinab ko'ring. Ekrandagi nomerlarga Sberbank WhatsApp priyazini qilinga, xursha chiqadi. Hammalaringiz qo'llab-quvvatlasangizlar, bamisiki bo'ladi bu yerga. Omad hammalaringizga. Assalomu alaykum do'stlar, aziz assalomu alaykum. Shaxsatki mana Didesen kanali Xurshid Vlog xush omadid. Yakun bozinda start dodem, общий bileto 360 dona, общий prizom bo'lsa 60 dona, narxi biletmon 500 rubl, yakta главный prizom, yakta 50000, yakta 20000, yakta 10000, 5ta 5000, 5ta 2000, 47 dona 1000 rubl. Ama ekran va Sberbank WhatsApp priyazine kardagim 500 rubl roy karda baxti xuda turu sanjet. Vafshe bamiski meshavad, hamaton ba omad, dastgiri shumo peshrafti mo meshavad, dastgiri kineton hamash tuz meshavad.